assalomu alaykum sipkana a'zolari bugun sizlar bilan bitta aslda qanday qilib pul yechib olish haqida gaplashib o'tamiz bundan oldingi videoimizda bonuslar haqida gaplashib o'tgandik o'ttiz dollar bonus haqida mana shu videomizda 4 kun oldin bu video chiqarilgan xuddi shu aro to'lovni batafsilroq endi pul chiqarish yo'llari haqida gaplashib o'tamiz bugun demak kanalga obuna qo'yishni unumang va kanaldagi boshqa videolarni tomosha qilib chiqing sizar uchun kerakli bo'lgan videolar barchasi shu yerda demak biz videoni boshlaganmiz biz oldingi videoda qanday qilib verifikatsiya qilish qanday qilib bonusdan olish haqida gaplashib o'tgan edik demak hozir biz bonuslar haqida gaplashmaymiz umuman faqat pul chiqarish haqida gaplashib o'tamiz bu yerda demak biz hamyonga o'tamiz hamyonimizdag pul bilan biz pul chiqarish haqida ko'rib chiqamiz bu boshdan demak bizda hozir nol butun nol nol to'qqiz ya'ni bitcoin mavjud va bundan tashqari yus bizda bor yus yetti ellik sakkiz dollar hozir biz buni Yükseldik anlaştıramız yani bitcoinimizin önümüzde sotağımız ikisinin bölümde tamizde 3 Sot şu bölümde biz en Normal olarak dinahını satıyorum bizdeki bir ya bonus 26 dolar iken Sot yolladık bizim bonusumuz satıldı Bir mümkün ama satıldı Satılır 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 demak ana endi biz pul chiqaramiz biz pulni lightcoinni chiqaramiz e ligt e tanlaymiz hozir bu yerdan osh oltmish yetti yu sakson sent hozirgi narxi biz yuz foiz qilib sotib olamiz bu yerdan sakson to'rt robbir İşte bir yarimta yani layk sotib olar ekanmiz boi biz layeo sotib oldik mana endi biz pul chiqarish bo'limiga o'tamiz ya'ni valetga o'tamiz valetda bizning hisobimizga allaqachon layk coinlar o'tkazilgan hozir topamiz uni lakkcon lak mana lakecoin bizning hisobimizga o'tkazildi endi biz pul chiqaramiz biz turistval to'g'ridan to'g'ri laykt koin chiqaramiz chunki osonroq bu narsa bizga keyinchalik yana depozitlar qilish uchun kerak bo'ladi bu liktcon topamiz hozir bu yerda mana bu laytkoin hamyonmiz depозиt qilish uchun resev degan tugmani bosamiz agar siz multi akkaunt qilsangiz agar liytcoinni mana shu yerdan ishlatishingiz mumkin bo'ladi ya'ni to'rt то bir nechta akkauntlar qilib orqali ishlatasiz bu yerda vis degan tugmani bosamiz xo'sh mana bu yerda nima qilanlar man ikkinchi marta pul chiqaryapman bu birinchi emas ikkinchi akkaunt ya'ni multi qildik biz ip manzillarni o'zgartirib o'zini sekretlari bor endi o'zgartirdi ikki haftagacha pul cho'zilishi mumkin ya'ni bular multi akkauntlarni tekshirib o'sha hamma tarmoqni tekshiradida multi akkaunt bo'lmagandan keyin pul chiqarishga ruxsat beryapti shu tomondan muammo ekan nol butun nol nol to uch minimal summa pul chiqarish mana bu yerda like tarmog'iizga e, hamyonigizga kiritasiz bu yerda esa maksimal deb belgilaysiz sh shundan so'ng nol butun yigirma besh komissiya olar ekan mayli komissiyasi judayam yuqori ikki hafta ichida komissiyalarni arzonlashtirib joyga keltiramiz dedi mayli kutamiz bu narsani vi degan tugmani bosamiz xosh nimagadir ay xato deyapti qaytib kiritamiz nemadi qabul qilmadi demak birja ham yo'ini kiritib ko'ramiz endibinansd olamiz endi qani nima deydi endi xullas kanalimizga obuna qo'yishni unutmanglar iloji bo'lsa g telegram kanalimizga ham obunab qo'yinglar telegram kanalimizda biz tezroq har bitta proyekt haqida yangitdan tezroq ma'lumot berib boramiz chunki video qilish uchun hamma vaqt ham sharoit bo'lmaydi shu sababli biz telegramda iloji boricha tezroq videolarni olib boramiz lion topamiz bu yerdanbu lio liti con xo'sh depozit mana shu minimum amount. bu yerda limit bor nol butun nol nol bir e'tibor berasizlar gapira bo'ldik endi brazer orqalikiramizda manzilni o'zgartiramiz endi ani endi nima deydi oldin bugi safar bunaqa demagan edi bo'ldi demak nimadir sabab tufayli trus qabul qilmagan tольka birjalardan foydalangan foydalanganmiz ya'ni trustalet bular ham moshennik bular xo'sh biz endi google autificator orqali <laughs> tasdiqlaymiz o'zi bittasi orqali olamiz kodimizni bu yerda kiritib tasdiqlashingiz kerak bir <laughs> yuz sakson bir <laughs> uch yuz to'qson ikki xuddi mana shunday holatda tasdiqlaysiz keyin sizning elektron pochtangizga xat boradi mana shunday endi elektron pochtamizni ta tasdiqlaymiz mana ya'ni biz elektron pochtamiz orqali ham pul chiqarishimizni tasdiqlaymiz verifikatsiya xullas do'stlar hmm. mana biz pul chiqardik tranzaksiya uch to'rt kun kerak bo'ladi operatsiyaga qarab yechib olish tranzaksiyani bajarish uchun taxminan uch to'rt kun kerak bo'ladi buning jarayoni tranzaksiya tarixd kuzatilishi mumkin o siz e, buni nima uchun kechikishini sababini aytsam ularda hozir tranzaksiya juda yam ko'p shu sababli ular e, tezda nima qilmayapti depozit qilish ham ikki soat orasida bo'ladi depozit qilish uchun siz hamyon bo'limga o'tasiz hamyo bo'lmga o'tganingizdan so'ng bu yerda bitcoin topa olasiz bitkoin depast qilsangizgina bonus olasiz imkon qada hamma shartni bajarib bonus oling depazit bosasizda mana shu hamyoni kaprat qilib olasizda xohlagan birjangizdan depozit qilishingiz mumkin bo'ladi bu yerda agar sizda depazit qilishda muammo bo'lsa bemalol bizga yozishingiz mumkin sizga imkon qada yordam berishimiz mumkin bo'ladi xullas pul chiqarish mana shu endi ikkinchi akkauntdan pul chiqarganimni ko'rsataman hozir elektron pochta ikkinchi marta pul chiqarishga qo'yibman e, bu yerda Bugun o'zida kecha ham yigirma dollar chiqarib olgandik 20 minutda mana bu ikkinchi akkauntdan pul chiqarishga qo'yilgan Mana 0.52 ellik chiqarishga qo'yilgan 0.25 komissiya, hech qisi e, yo'q mayli lekin biz doim foydadamiz e, shu kunni o'zida 110 dollardan ziyod pul ishladim bitta multi akkaunt qilib hammasi o'zingizga bog'liq do'stlar harakat qilsangiz pul ishlab olasiz harakat qilmasangiz qarab o'tirsangiz hech qanday pul ishlab olmaysiz sizlar bilan uzrpaop kanali edi agar sizga video ma'qul bo'lgan bo'lsa ya'ni tushunarli bo'lgan bo'lsa agar kanalga obuna qo'yishni unutmanglar va kanalni qo'llab quvvatlashni unutmanglar bundan tashqari bizni hobe global uz degan chatimiz ochilgan ya'ni hobe ambassador dasturi bo'yicha ishga tushirishga harakat qilyapmiz shu narsani o'zbekistonda agar imkoniyatingiz bo'lsa agar hobidan bizga referal bo'lib biznin kanalimizga obuna qo'yishni unutmanglar bir oydan keyin bizni sinov muddatimiz tugaydi va hobiga bizni tanlab olsaar hobini rasmiy chatini mana shu ur kanali boshqarib boradi xudo xohlasa umid qilamanki qo'llab quvvatlaysizlar do'stlar bugungi videomiz shundan iborat edi xayr salomat bo'ling